Юртымыздың түрлі манзаларды бүгін ан-аналар ұмыр бақилігіге қыса қошып, аждотлардан өтіп келе өткен, қадіретлеріні сайқалап, сәрәліп, астырап, авлодларге еткізіп келе өткен хұнармандлар тәлегіні. Yoshlar esa bugun ular izidan borib, ajdodlari hunarining davomchilari sifatida kamol topmoqdalar. Farg'onalik muxbirimiz Qo'shtepa tumanida bo'lib, 7-chi avlod vakili yosh hunarmand faoliyati bilan tanishdi. Xalqimizning bek yigitlarini, to'maristik qizlarini ulg'aytirishda mana shu beshiklarning o'rni beqiyos. Hokimjon esa bir necha yildan buyon beshiksozlik bilan shug'ullanadi va uni ushbu jarayonlari bilan yaqindan tanishamiz. Hokimjon, assalomu alaykum. Demak, buni yasashda o'ziga xos jihatlari nimalardan iborat? Siz aynan necha yoshdan buyon mana shu beshiksozlik bilan shug'ullanib kelasiz? Beshikda ilk tayyorlanganimda bilmayman, 7 yosh yarimidimikan. Asosan bizda qirma gul figura chiqarishni o'rgatishadi. Birinchi navbatda, keyin bo'yoqqa o'tkazishadi. Bo'yashni o'rgangandan keyin, yosh katta bo'lgan sari istanib arraga, tilov istanib jarayonlariga o'z-o'zidan keyin o'rgatishadi. Beshik navqiron hayotimizning ramzi, beshiksozlik esa avloddan avlodga o'tib kelayotgan hunar. Ananaviy madaniyatlarni bir-biriga tutashtirib turgan bebaho va tabarruk qadriyatdir. Xursand bo'lsangiz kerak, har bir xonadonda bir quvonchli damlariga sherik bo'lasiz o'z mehnatingiz bilan. Ha, yo, o'zi bu ishni boshlashimiz oldin o'zidan ham aytadilar. Bizning niyat o'zi xolis. Qilishdan oldin kimdir farzandi tug'ilsin deb yaxshi niyat qilib qilinadi shu sotilsin deb. 29 yoshli Hokimjon beshiksozlikda 7-chi avlod vakili. Kasbimiz siri yog'ochga ishlov berish va ter to'kib mehnat qilishda deydi u. U yasagan beshiklar bugun nafaqat O'zbekistonda, balki qo'shni Qirg'iziston va Tojikiston davlatlarida ham xaridorgir. Bu mahsulotni tayyorlash va bezatishda har bir viloyatning o'ziga xos an'anasi bor. Har bir avlod ustozodalarining mehnati beshiklarning katta-kichik mo'jaz ashyolarida ham o'ziga xos tarzda ifodalanadi. Bitta beshikda qanchaga sotasiz? Bitta beshikni har xil yog'ochiga qarab, ishlanishiga qarab 130 ming so'mdan 250 ming so'mgacha beshikda o'z narxlari. Demak, mana shu sotish jarayonlaridan kelib tushgan daromad bugun oila tebratishingizga yetyapti. Ha, xudoy. Tavsiya qilasizmi yoshlarga ham mana shu sohani o'rganishlarini? Ha, bekor yurgandan ko'ra yaxshi-ku, o'zini o'zi ta'minlaydi, yo'q, farzandlarini nima bilandir mashhur qiladi.